بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم بلالي رضي الله عنه حنفي في خدقة نور الإزاح كتاب لرنة ورغانشتة دوام إتامز. 13-chi darsimizni boshlashdan avval odatimizga binoan 12-chi darsni qisqacha qaytarib o'tamiz. 12-chi darsimizda mahsiga mashq tortishni bayoni kelgan edi. Mahsiga mashq tortish kichik tahoratsizlikda erkak va ayollarga durust bo'ladi, agar u teridan boshqa qalin narsadan qilingan bo'lsa ham va uning osti teri bilan qoplangan yoki qoplanmagan bo'lsa ham deyildi. Va shartlari 7-ta deb, birinchisi ikki oyoqlarni yuvgandan so'ng kiyishlik deyildi. Ikkinchisi ikki to'piqni yopib turishligi maqsini. Uchinchisi unda yurish imkoni borligi. To'rtinchisi ularni har birida oyoqning kichik barmoqlaridan 3-tasi miqdoricha yoki undan ko'p miqdorda teshik bo'lmasligi, oyoqlarida bog'siz tutilib turishligi. 6-chisi jasadga suv yetishidan man qilishligi va 7-chisi oyoqni, ya'niki mahsiga mashq tortuvchining oyog'ini 3 qismidan qo'lning kichik barmoqlarining 3-tasi miqdoricha bor bo'lishligi. Ya'niki oyog'i kesilgan kishida qo'lning kichik barmoqlardan 3-tasi miqdoricha qismi qolgan bo'lishligi kerak. Tovongacha kesilgan odamning oyog'ida mahsiga mashq tortishlik mumkin emas deyildi. Keyingisi mahsining muddati. Mahsiga mashq tortishning muddati muqim kishi uchun 1 kecha kunduz, ya'niki 24 soat va musofir kishiga 3 kecha kunduz deyildi. Endi mahsiga mashq tortishning muddatini hisobi qachon boshlanadi deyilganda, mahsini tahorat bilan oyoqlarni yuvib kiygandan so'ng birinchi tahorati sinishi bilan nima bo'ladi? Hisob boshlanadi dedik. Endi muqim kishi yoki musofir kishi muqim bo'lib qoladigan bo'lsa yoki muqim kishi musofir bo'ladigan bo'lsa, safarga chiqadigan bo'lsa, shu muddatga qo'shib davom ettirib ketaveradi yoki agar muddati o'tib ketgan bo'lsa mahsini yechib oyog'ini yuvib oladi dedik. Endi mahsiga mashq tortishning qay darajadagi miqdori farz bo'ladi deyilganda, har qadamning old qismidan qo'lning kichik barmoqlaridan 3-tasi miqdorichasiga mashq tortishlik farz deyildi. Sunnati bo'lsa qadamning uchidan boshlab boldirgacha barmoqlarni orasini ochgan holda mashq tortishlik sunnati deyildi. نواقض المسح وينقض مسح الخف أربعة أشياء: كل شيء ينقض الوضوء، ونزع خف ولو بخروج أكثر القدم إلى ساق الخف، وإصابة الماء أكثر إحدى القدمين في الخف على الصحيح، ومضي المدة إن لم يخف ذهاب رجله من البرد، وبعد الثلاثة الأخيرة غسل رجليه فقط. مسح نبزوج نرسله. Mahsiga tortilgan mashqni 4 narsadan biri buzadi, sindiradi. Birinchisi tahoratni buzuvchi har bir narsa buni ham sindiradi. Ikkinchisi mahsini yechishlik, agar qadamning ko'p qismi boldirga chiqsa ham yoki mahsi to'liq yechilib ketsa yoki oyoqning ko'p qismi mahsini boldir tepa qismiga chiqib qolishligi. Uchinchisi to'g'ri qavlga ko'ra mahsining ichida ikki oyoqdan birining ko'p qismiga suv yetishligi. To'rtinchisi muddatning tugashi, agar sovuqdan oyog'i talofatga uchrashidan xavfsiramasa muddatning tugashi bilan nima bo'ladi? Mahsiga mashq tugaydi. Oxirgi 3-tasida, ya'niki birinchisi tahorat buzuvchi har bir narsadan keyingi 3-ta sanab o'tilgan narsada mahsini yechib oyog'ini yuvib nima bo'ladi? Qaytadan kiyib oladi, tahorati sinmaydi. Ma la yajuzul mashu alayhi va la yajuzul mashu ala imamati va qalansuvatin va burqain va quffazayni. Mashq tortish joiz bo'lmagan narsalar: sallaga, doppiga, niqob va qo'lqopga mashq tortishlik mumkin emas. Faslun fil jabirati va nahviha.
إذا افتسد أو جرح أو كسر عضوه فشده بخرقة أو جبيرة وكان لا يستطيع غسل العضو ولا يستطيع مسحه وجب المسح على أكثر ما شد به العضو وكفى المسح على ما ظهر من الجسد بين عصابة المفتسد والمسح كالغسل فلا يتوقف بمدة ولا يشترط شد الجبيرة على طهر ويجوز مسح جبيرة إحدى الرجلين مع غسل الأخرى ولا يبطل المسح بسقوطها قبل البرء ويجوز تبديلها بغيرها ولا يجب إعادة المسح عليها والأفضل إعادته وإذا رمد وأمر ألا يغسل عينه أو انكسر ظفره وجعل عليه دواء أو علكة أو جلدة مرارة وضره نزعه جاز له المسح وإن ضره المسح تركه ولا يفتقر إلى النية في مسح الخف والجبيرة والرأس jabira ya'ni gips va unga o'xshash narsalar haqida. Tomirdan qon ketsa, jarohatlansa yoki biror a'zosi sinsa-yu, uni mato yoki jabira bilan bog'lasa va u a'zoni yuvish yoki unga shu a'zoga mas tortish imkoni bo'lmasa, a'zoni bog'langan narsaning ko'p qismiga mas tortish vojib bo'ladi. Qon oqayotgan odamning bog'langan joyining orasida jasadidan ko'ringan joylariga mas tortish kifoya qiladi. Ya'niki bir kishi jarohatlangan va u jarohatiga bint bilan yoki biror mato bilan jabira qilingan edi, o'ralgan. Qo'lni uch qismi, yana bu yeri, yana boshqa joylari orasida badanni ochilgan joyi bor. Tahorat qilishlik vojib bo'lgan joylar. Ana shu joylarga nima bo'ldi? Masx tortishlik bilan kifoyalanib qolinaveradi deyildi. Ya'niki u ochilib qolgan joyi yuvish kerak deyilmayapti. Masx yuvish kabi bo'lib vaqt chegaralanmaydi, vaqti chegaralanmaydi. Ya'niki shu jarohat yoki gipsni ustiga masx tortiladigan bo'lsa, yuvish kabi uni vaqt bilan chegaralanmaydi. Namoz vaqti chiqsa, yana qaytadan yuvasiz yoki masx tortasiz deyilgan gap yo'q. Jabirani pok holda bog'lash shart qilinmaydi. Ya'niki o'sha jarohatidan qoni yoki yiringa oqib turgan odam yoki o'sha qo'li singan, biror a'zosi singan odamga u joyini tozalab, siz tahoratingizni mukammal qilib, keyin jabira qilib oling deyilmaydi, balki imkon qadar zarurat yuzasidan kelib chiqib bog'lanadi. Bir oyoqni jabirasiga mas tortib, ikkinchisini yuvish ham joiz. Ya'niki bir oyoq singan, uni gips qilingan bo'lsa, unga mas tortiladi, ikkinchisi sog'lom oyog'ini yuvish bilan kifoyalanadi. Tuzalishidan oldin jabira yechilib ketsa ham mashq botil bo'lmaydi. Ya'niki qo'lni bog'langan mato yoki o'sha bint yechilib ketib qolsa va u jarohat hali tuzalmagan bo'lsa, bu yechilishi bilan unga tortilgan mashq buzildi va tahoratingiz sindi deyilmaydi. Yana qaytarib o'rab olaveradi. Jabirani boshqasiga almashtirish joizdir. Yangisiga qayta mas tortish shart emas, lekin qayta mas tortib olgani yaxshiroq deyilmoqda kitobda. Ya'niki shu o'ralgan bint yoki gipsni jabirani yangisiga almashtirilgan holda undan oldingi eskisiga tortilgan mas o'z kuchida qoladi. Yangisiga tortish shart emas, lekin yangisiga ham boshqatdan mas tortib olsa afzalroq bo'ladi deyildi. Agar ko'zi shamollasa va unga suv tekkizmaslikka buyurilsa yoki tirnoqqa sinib unga malham qo'ysa yoki saqich yopishtirsa yoki bog'lab olsa va uni ochish zarar qiladigan bo'lsa, ularga ham mas tortishlik joiz bo'ladi. Agar mas ham zarar qilsa, uni tark qiladi. Ya'niki mas tortishda tegishlik zarar qiladi, jarohatingizga deyiladigan bo'lsa, mas ham tortilmaydi. Mahsi, jabira va boshqa mas tortishlarda niyat shart qilinmaydi. Shu bilan 13-darsimiz tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.